Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Fol sabab hayotim buzildi. Durdona ismli qiz nomidan. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Ushbu maktubni yozishimga hayotimda ro'y bergan bir noxush voqea sabab bo'ldi. Men 2 yilcha avval o'zim yoqtirgan yigit bilan turmush qurgandim. Baxtiyor bir oilaning sohibasi bo'ldim. Qaynona qaynotamning duosini olib, erim bilan tinch, totuv hayot kechirardik. Ovsinim ham samimiy, quvnoq ayol ekan. Tez chiqishib ketdik. 6 oygacha oilamizda biror kelishmovchilik bo'lmadi. Ammo kunlarning birida ovsinim uzuk yo'qolganligini aytib qoldi. O'sha kuni uyda ikkimizdan boshqa hech kim yo'q edi. Hamma joyni qidirdik, topilmadi. Keyin ovsinim mendan gumon sirayotganini gap orasida qistirib o'tdi. Men esa olmaganimni aytib qasam ichdim. Ko'p o'tmay bu masala butun oila muammosiga aylandi. Qaynonam shu paytgacha bu uydan igna ham yo'qolmaganini aytib qoldi. Qaynonam bilan ovsinim tumanimizda dong'i ketgan bir folbinga borib kelishgach, meni qip-qizil o'g'riga chiqarishdi. Folbin, o'g'ri o'z uyingizda. Faqat tan olishga qo'rqib yuribdi deya, meni tashqi ko'rinishimni xuddi ko'rib turgandek ta'riflab beribdi. Folbinning shu gapiga butun oila chippachin ishondi. Chunki o'sha folbinning foli har doim to'g'ri chiqar ekan. Shu bois men ular uchun g'irt o'g'riga aylandim. Hatto erim ham mendan yuz o'girdi. Menga o'g'ri xotinning keragi yo'q deb turib oldi. Nochor onamning uyiga ketib qoldim. Bu to'xmat ota-onamga ham og'ir botdi. Sen aybdor emassan, qizim. Hali ering o'zi sendan uzr so'rab olib ketadi deyishdi. Men esa ishga ko'z tikib kun sanay berdim. Ammo kunlarning birida qaynona qaynotam erimni boshqa bir qizga unashtirishganini eshitib, ko'z oldim qorong'ulashib ketdi. Onam bilan erimning uyiga bordik. Ammo qaynonam bizni ichkariga kiritmadi. Onam mening aybsizligimni shuncha urinmasin. Aybi bo'lmaganda ketib qolarmidi? Biz boshqa birovni qiziga lafz qilib qo'ydik. Endi dod voylaring o'tmaydi dedi. Erim ham men bilan gaplashishni istamadi. Qachon qo'ng'iroq qilsam telefoni o'chirilgan. Menimcha ota-onasining tazyiqi bilan raqamini almashtirgan. Xullas, ular aytganini qildi. Erim boshqaga uylandi. U xonadondan umidimni tamomila uzdim. Oradan bir yil ham o'tmay erimning o'g'illi bo'lganini eshitdim. Bir dardim ming bo'lib turganida bir kuni ovsinim uyimizning eshigini qoqib keldi. Uzugi topilibdi. Ertalab o'rin ko'rpalarini sandiq ustiga taxlayotganda uzugi ko'rpalar orasidan sirg'alib sandiq orqasiga tushib ketgan ekan. Uy chiqarishganda topib olishibdi. Ovsinim-ku uzugini topdi. Menchi, men baxtimni, oilamni qayerdan topaman endi? Iltimos, bu maktubimni bosib chiqaringlar. Odamlar bundan tegishli xulosa chiqarsin. Hech kim mendek quruq to'xmatga qolib, baxtidan, muhabbatidan ayrilmasin. Yaxshilik uchun yaqinlaringiz bilan baham ko'ring. Tamom. E'tiboringiz uchun rahmat. Bu boshqa hikoya. Issiq sovuq qildirganim eng katta aybim. Hayotda ko'p marta adashganman. Qilgan ishlarimni birma-bir aytsam, qarg'ishlar ostida qolib ketsam kerak. Odam qanchalik yovuz bo'lmasin, baribir ichki kechinmalari, afsus, nadomatlari oldida shunchalik ojiz qolib, ich etini yeyaverarkan. Kimgadir aytib yukini yengillashtirgisi kelarkan. Qishloqdoshimga turmushga chiqqandim. Qo'lida kasb-kori bo'lmagani uchun oilamizni boqishga juda qiynaldi. Urush janjallar joniga tegib, do'stlari bilan xorijga jo'nab qoldi. Shu ketgancha bir martagina arzimagan pul yuborib, so'ngra umuman xabarlashmay qo'ydi.
Qishloqdoshlari qo'yni qo'njini to'ldirib kelganda ham u qaytmadi. Do'stlari o'sha yerda bir ayolni topib olibdi degan gap chiqarishdi. Men esa yosh xolimda ikki bolam bilan yoqamni tishlab qolaverdim. Hayot meni majbur qildi. Bolalarimni boqishim kerak edi deb o'zimni istagancha oqlashim mumkin. Ha, bu oqlovni hamma qoralasa ham ochiq aytaman. Menga ham oson bo'lmadi. Qo'ni qo'shnimikida 1 kilo go'sht uchun kirchirlarni yuvib, uy joyini tozalab, mardikorlik qilib ko'rdim. 1-2 taparmon tutarmon erkaklarning boshini aylantirishga harakat qildim. 1-2 xilvatda uchrashganimdan keyin 2-3 kun qo'limda pul bo'lar. Lekin tabiatdan ko'zga ko'rinarli chiroyim bo'lmagani uchun bu ishlarim men kutgan natijani bermas. Yo'qchilik tugab, to'qchilik boshlanmasdi. Bir kuni tanishlarimdan biri bankdan kredit olib, uyi oldida kichkina do'koncha ochganini, ishlari bir maromda ketayotganini aytib qoldi. Bankka borib, kredit bo'limi boshlig'i bilan uchrashmoqchiligimni aytdim. Men bilan tengdosh, lekin ko'rinishi juda o'kdan bir yigit xushmuomalalik bilan kutib olib, boshliq ekanini aytdi. Unga yerim tashlab ketganini, boshqa birovga uylanib, o'sha yerlarda qolganini, ota uyimda ikki bolam bilan qiynalib yashayotganimni yig'lab siqtab aytdim. Yigit amaldagi tartiblar bo'yicha menga katta miqdorda kredit berilmasligini tushuntirdi. Opa, kechqurun uyimga boring. Sizga qo'limdan kelgancha moddiy yordam beraman. Vaqt kelib qaytararsiz. Qaytarmasangiz ham roziman dedi. U aytgan manzilga borib, oilasini ko'rdim. Chiroyli xonadonga havasim keldi. Nega mening erim shunday odam emas? Nega men ham shu baxtga arzimayman degan hasad bosh ko'tardi. Qo'limga 500 ming so'm tutqaza turib, yigit bechora shunday dedi. Opa, bu pullarga bolalaringizga qishlik kiyim olib bering. Yaxshi yedirib ichiring. Muammo bo'lsa yana keling, yordam beraman. Shundan keyin bu yigitni o'zim uchun sog'in sigirdek qilib oldim. Har oyda uni yo'qlab turdim. Qachondir joniga tegib yordam berishdan to'xtashidan juda qo'rqardim. Shuning uchun qishloqdagi eng kuchli, nafasi o'tkir folbinga borib, uni o'zimga isitib olish uchun ish boshladim. Xolis yordam qilayotgan yigitga o'zimni kosmetik mollar sotib olib, tadbirkorlik qilayotgandek ko'rsatardim. Unga o'qitilgan sovun, atir kabi narsalarni sovg'a qilardim. Keyinchalik tushlikka turli bahonalar bilan issiq ovqat ko'tarib boradigan bo'ldim. Lekin bank xodimlari allaqachon bizni gap-so'z qilishgan. Oshiq mashuqqa chiqarishgandi. U bilan yaqindan aloqada bo'lishni istasam ham, yigitda men tomonga og'ish sezilmasdi. Folbinga aytib kuchliroq dam solishini so'radim. U kiyimini topib kelishimni aytdi. Yigitning uyiga borib, hech kim so'ramasa ham, xotini rozi bo'lmasa ham uy xizmatini qildim. Birma-bir ko'ylaklarini o'g'irlab, o'qitib chiqdim. Ana endi issiq sovuqning kuchi bilindi. Yigit menga batamom og'ib, nima aytsam shuni qiladigan darajaga yetdi. Bunday laqqa balikni kim ham qo'ldan chiqargisi kelardi? Xotini, onasi bilan ko'p marta janjallashib, baribir o'zimniki qilishimni baralla aytdim. Shu orada ponani pona bilan chaqiradi deganlardek, xotini ham xuddi mening yo'limdan yurib, issiq sovuqlarimga qaytarma qilishni boshladi. Birov ishonar, birov umuman ishonmas. Yigit bunday qora kuchlarning har tomonga tortqilashidan qattiq betob bo'lib yotib qoldi. Mansabidan bo'shab davolandi. Oilasidagilar uni menga ko'rsatmay 5 oy uy ichida saqlashdi. Ishga qatnaganida esa odamlarga sovuqqon va ehtiyotkor muomala qiladigan odamga aylandi. Meni esa ko'rishni umuman istamadi. Bu voqeaga 9 yil bo'ldi. Avtohalokatga uchrab, bir oyog'imdan ajraldim. Nogironligim uchun beriladigan nafaqa kelganidagina bolalarimga kerakman.
Boshqa payt esa kun bo'yi qayerlarda dur izg'iydigan qizim va o'g'limning izini poylab o'tiraman. Tamam. Muallif noma'lum. Hikoya Telegramdagi ibratli hikoyalar kanalidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat. Oxirat. Bir kishi qarz olishga majbur bo'lib qoldi. Bir savdogar esa unga qarz berib tura olishini, faqat nimasinidir garov sifatida nomiga o'tkazib olishini aytdi. Qarzdorning bir dehqonchilik qiladigan yeri bor edi. O'shani savdogarning nomiga vaqtinchalik o'tkazib turishga kelishdi. Qarzni to'liq qaytarish vaqtini aniq qilishdi. Va olingan puldan bir necha barobar qimmat yer savdogarning nomiga o'tdi. Qarzdor kishining ishi o'ngidan keldi. Belgilangan vaqt kelganida pulni olib, savdogarning yoniga keldi. Ammo savdogar, "Sening mendan qarzing yo'q. Yer meniki" deb turib oldi. Qarzdorning qo'lidan hech narsa kelmadi. Bu voqealarni yuragiga qattiq olib yotib qoldi. Tez orada o'lishiga ko'zi yetgach esa o'g'lini chaqirib, qo'liga bir xatni berib dedi. Agar vafot etsam, tobutimni o'sha savdogarning do'koni oldidan olib o'tib, ushbu qog'ozni unga berasan. Dar haqiqat, u ertasi kuni vafot topdi. O'g'li uning vasiyatini ado etish uchun tobutni savdogarning do'koni oldidan olib o'tibdi. Mayit ko'tarib kelayotgan olomon orasidan chiqib, savdogarga otamdan deb bir varoq qog'oz beribdi. Buni qarangki, savdogar xatni o'qishi bilan hushidan ketib yiqilibdi. Xatda "Men haqning huzuriga ketdim. Qo'lingdan kelsa borma" deb yozilgan ekan. Tamam. Muallif Muhammad Notib Nablusi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami. Faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.